Abdu Aziz degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Savol. Masalan, bir odam bekor yurgan, odamga ish topib bersa-yu, lekin masalan, kuniga 100 so'm olasan, lekin menga ish topib berganim uchun 10 so'm berasan deb kelishsa, ikki taraf rozi bo'lsa, shu shartnoma halolmi debdilar. Bu ham ommaviy balvo bo'lib ketdi. Noto'g'ri shartnoma bu. Bir marta ish top berishlik uchun qandaydir o'sha ish top berishlikka qilgan xarajatlari, harakatlari uchun mablag' olishligi joizdir. Bu o'zi muruvvat kamayib ketganligidan joizdir deyapman men. Asli muruvvat qilish kerak, ishga joylab qo'yganligi uchun savob umidi ham bo'lish kerak musulmon odamda. Endi mayli pul olmoqchi, ishga joylab qo'ydi, yugur qildi, tanish topdi, benzin sarfladi, vaqtini sarfladi. Xo'p, 10 so'm olsin. Lekin ishga joylagandan keyin keyingi oylikda, keyingi ishlarda buni aloqasi yo'q. Bu har doimiy shaklda unga bog'liq bo'lib qolishligi yo'q-da, bunaqa narsa yo'q-da, u qul emas-ki. Nima shartnoma asosida oladi? Qanaqa roziligi yo'q, e? Rozi bo'lib qolsa bo'ldi, shartnoma joiz degan gap yo'q-da. Zinokorlar ham bor, bir-biri bilan rozi bo'lib zino qilishadi. O'zaro kelishuv asosida qilishadi. Poraxo'rlar ham kelishadi, porani kelishib berishadi. Kelishuv asosida bo'ldi, halol bo'ldi degan gap yo'q. Kelishuv bo'lish kerak va shartnoma halol bo'lish kerak. O'zaro rozilik bo'lish kerak albatta, lekin rozilikdan tashqari shartnoma halol bo'lish kerak. Bir oy ishlagan pulingdan menga 10 so'm berasan, ishga joylab qo'yganligim uchun. Bu ham pora asosida bo'lsa joiz emas. O'zi bir joyda ishlab turibdi, haqiqatda vakansiya bor, kelgan odamni ishga joylash kerak. Yo'q, sen 10 so'm menga berasan, pora, harom ish, oylik olyapti o'zi shundoq ham. Yo'q, Koreyaga borishlik uchun dokument qilib beradi, uni yugur-yuguriga harakat qiladi. Bo'pti, bunga 10 so'm olsin xizmat haqini. Lekin borib ishga joylagandan keyin, joylangandan keyin undan har oyga 10 so'mdan pul olib turishligi joiz emas. Shariatni hurmat qilgan, yegan ovqatini halol haromiga e'tibor bergan, vijdoni pokiza musulmon birodarlarimiz bu mavzularda ko'zimizni ochaylik. Bu mavzularda so'ramagan odamlarga bizda javobimiz yo'q. Ular shunda ham xohlagan ishini qilaveradi. So'ragan odamlar muruvvatliroq bo'laylik. Insofliroq bo'laylik. Topayotgan mablag'imiz birovning mehnati evaziga bo'lmasin. Ertaga u odam o'sha ishxonasida muammoga uchrab qolsa, har oydan 10 so'mdan olib turgan odam unga hech qachon o'sha zararini to'lab bermaydi. O'zida ekan aybni bo'yniga yuklab yuboradi. Shuning uchun shartnomada hali aytganimizdek, bir martalikka kelishib, sizni men ishga joylayman, pora emas, yugur-yugur qilaman, falonchi bilan tanishtiraman, falonchi pul olaman desa mayli. Ikkinchi oy, uchinchi oy, har ishlagan oyinga 10 so'mdan menga berib turasan desa, bu joiz emas. Vallohu a'lam.